Salom bolalar, sizlar bilan man Umar Minecraft. Bolalar, короче, bu video uchinchi qism. O'tgan ikkinchi qismda hali beri YouTube'ga qo'yganim yo'q, endi qo'yaman. Ko'rib olaverasizlar kanalimga o'tib. Hop, changlar sal pasaytirib qo'yay. Вообще, telefonim qatishni boshlaydi. Hozir qayerga ketdim men? Jigarello uyim qani? I, what the fuck? Jigarello, ketdi magazinga. Sizdan tezman. Men ozyapman, parhez qilyapman. Salom alaykum, osh bormi? Yo'q. Uni nima? Quyon sho'rva, qo'ziqorin sho'rva. Assalomu alaykum aka. Qani? Assalomu alaykum aka, go'sht bormi? Yoma shashlik bu. Bo'pti, mana bir stak go'sht bering. Qo'lida turibdi. Qani? Mana inventarimda emasda yo'q, mana. Mana hech narsa yo'q. Yeb bo'ldim-da chunki. Yo. Aka, go'sht bering, biz go'sht olgan kelganmiz, maynavozchilik emas. Bittasi 10 ta, nechta olasan? Tovuq go'shti nechi pul? Oo, endi tovuq go'sht so'rashi. Aynib qolmaganmikan, aynib. Nechi pul tovuq go'shti? Hopda, jicha ta'mi boshqacharoq, isitib yeyaverasan. Mana shu yerga o'tirsam mayli, maka. Nechta? 15 ta. Steykdan nimaga qimmat? Men ikkita bering. O'zi 2000 ga nimadir beraverasiz. Nimami? Yakishgami? 2000 ga. Ikkita tovuq go'shti, bitta oddiy простой baliq. Bering. Nima kerak? Nima kerak? Yana o'sha yerga qani? Kir ketdi uyga pul olib chiqqani. Pul olib chiqqani kir ketdi. Hop. Bo'pti aka, rahmat. Sherigim hozir, sherigim chaqiraman. Yonar. Pastga tushib ketdi sherigim. Yi, Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Mana sherigimni olib keldim. Qalaysiz, aka? Ha, yaxshi. Anu, kakishga pyure nechi pul? To'xtanglar, da hozir men bu yerda dizaynini o'zgartirib qo'yay, jicha ustachilik bo'ya yopildi, yopildi, chiqinglar, chiqinglar. Chiqinglar. Xafa Qurilish bo'ldik, bilan qaytib chiqinglar. kelmaymiz. Похуй menga, chiqinglar. Ustachilik o'zgartirmasin. Nari taraf juda. Nari taraf. O'tirib ol. Buzilib ketmasin. Eshigingizga qarang, usta. Bo'ldi, ochildi, ochildi, kelinglar. Kirdik. Zamigallik. Bu kakishga pyure nechi pul, akajon? Kashga pyure nechi pul aka? Men mana shu yerda o'tirib. Yi, qani? Ochma aka. Men och. Yi, Ana ochdi. manda chiqib yo'qmi qolibdi? To'ba, mana stol eshikka surilib qo'yganga o'xshaydi. Liza qildi. Teknologiya. Hop, bunday qilamiz, bunday qilamiz. Keyin yana bunday qilamiz, keyin yana bunday qilamiz. Siz to'xta. Yo'q, biron nimasiga olib bo'lsa, fish. Fish. Yoqing Bo'pti olamiz. aka, siz uchun fish olaman. Fish olaman. Простой mi, Fish. Forelmi? Mengami? Menga kakishga Barel, barel. Kartoshka Forel. pyure bittasi 4 ta, pul to'lab qo'y. Ne nechta kilo 15 taga? Hisobla. Ochma aka. Ochganim yo'q. Pul turibdi. Bo'pti aka. Hozir hisoblab olay. Aka, nechi pul? Ana ikkita изумруд ga men yana bitta простой baliq bering. Tashla. O'zingizni magaziningizdan olgan изумруд imni o'zingizga narsa menga To'rtta narsa pul olasizlarmi 15 ta? E, O'zingizdan olganman, u yana bering. Unaqa qilmang. Bering. Aka, to'rtta beringlar kakishga pyure. Ana olmos tashladi. Изумруд. Men ham uydan To'xtanglar, yana изумруд olib ustachilik chiqay. qilaman I, aka. menga baliq tushdi. Yana ustachilik qilaman aka. Men tashladim. Chiqinglar, yana ustachilik qilaman aka. Men Ay, tashladim. sotim sinib ketdi hammasi. Menda ishtonim qoldi. Chiq, yana ustachilik qilaman. To'xtab turing aka, menga men ko'p Jin. Chaqirmayapti dadam. Jin. Dades. Ha? Boshqa kel. Hop, biz ham minal.